Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam, aziz vatandoshlar, Sankt-Peterburg shahrida men sizlarga video rolik qilyapman. Bu video roligim juda ham ko'pchilik uchun foydali bo'ladi, chunki hozirgi kunda pandemiya, koronavirus tufayli juda ham ko'p yurtdoshlarimiz bolnitsalarga borishmayapti, chunki joy yo'q, ochirish ko'p, qabul qilishmayapti bolnitsada. Shu munosabat bilan o'zimizni o'zbeklarimiz klinika ochibdi. Mana shu klinikaga hozir keldik do'stlar. Klinikaga kiramiz, hamma mutaxassislar bilan tanishamiz va o'zingizlar xulosa chiqarasizlar. Video rolikni o'tkazib yubormaymiz, oxirgacha ko'ringlar. Balki shu sizlarning kasalligingizga oid mutaxassislar mana shu klinikada. Do'stlar, bilasizlar, ancha-muncha joyda mana reklama qilib ko'rsatmayman. Bu joy aynan sizlar uchun kerakli. Ketdik bo'lmasa. Do'stlar, meditsinskiy sentr Nika Med. Hozir ichkariga kiramiz. Hamma bu yerdagi mutaxassislar o'zbeklar. Hammasi bilan tanishamiz. Qaymasab ketdik. Klinikaga kirib kelyapmiz. Hozir hammasini ichidan ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz kayfiyatlar bo'lyaptimi? Zerikishlar yo'qmi? Shukr. Ha, shu yurtdoshlarimizga ko'rsataylik deb kelyapmiz. Aynan. O'zimizga uchun ochilgan klinika ekan. Shuning o'zgina bir ekskursiya qilsangiz, qanaqa kasalliklardan odamlarni davolashasiz, hammasini bir tushuntirib aytib o'tsangiz. Klinika haqida birinchi ma'lumot bering, opa. Bu klinikamiz yaqinda ochilgan. Nikomet Lesna metroga yaqin joyda, Lesna prospekt 67 birinchi korpusda joylashganmiz. Bu muhojirlar uchun, o'zimizni yurtdoshlarimiz uchun, ham birodarlarimiz, tojik, qirg'izlar uchun ochilgan klinika. Hamma vrachlarimiz o'zbek vrachlar. O'zbeklar, ha? Hammasi o'zbek. Oliy ma'lumotli, shu yerda o'qib. Hammasi oliy ma'lumotli, yuqori malakali. Vrachlarim ishlaydi. Men shularda ichida bittasiman, ginekologman, oliy toifali. Ginekolog bo'lsangiz juda ko'p savollarim bor-da, opa sizga. Ana qilsangiz javob beraman savollaringizga. Yana ot ko'ryapman litsenziyalar. Yo, litsenziyalarimiz bor, mana vrachlarimizda ham sertifikatlar bor, hammasi qonuniy ochilgan. Shu o'zimiz yurtdoshlarga yordam beramiz deb, mana ayniqsa mana koronavirusda hamma joy yopiq. Hozir shu kelsa ko'rinsa. Haqiqatan ham-da, hozir mana koronavirus tufayli, ko'p bolnitsalarga ham qabul qilishmayapti kasallarni. O'zimizkilarda aynanda. Shunga mana shu video qilishga majburman, shuning uchun kelyapman-da. Tushuntiringlar, yaxshiroq ko'rsatinglar. Biz kelganingizdan ko'rsataman, yuring. Bo'l, yuring, yuring. Ketib ko'ramiz. Bu bizda klinikamiz, qabulxonamiz. Bu yerda odamlar kelib kutib turadi. Odamlar kelib kutib turadi. Bu administrativniy bo'limimiz. Finansiy oddel. Bu yerda qon analizini olayotgan bo'limimiz. Ha, bu yerda analizlar olishadi. Analizni olmadi. Bu yerda hojatxonalarimiz, mana personal uchun, kasallar uchun bu yerim qabulxonamiz hisoblanadi. Degim, ne zamonaviy jihozlangan ekan hamma narsalar. Bu yer ikkinchi kutish zalimiz. Mana televizorlarimiz bor, mana akvariumimiz bor. Navbatda o'tirgan zerikmaydi, xullas. Bemalol o'tirib. Qabulda o'tiradilar. Mana bu xonamizda kardiolog vrachimiz o'tiradi. Kirsak bo'ladimi akaning oldiga? Keringmi? Ya, assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog' bo'linglar, kayfiyatlar, bo'lyapsiz? Yuribsiz? Sizlar vrach kardiologimiz. O'z tanishtiring aka. Men Rahimov Odilbek Sadullayevich. Qayerdansiz? Xorazmdan men. Xorazmdan. Zo'r. Necha yildan beri vrachsiz aka? Men 33 yil bo'ldi, xudo xolasa. Mana shu institutni tugatib, vrachlik faoliyatimizni boshlaganimizga 33 yil bo'lyapti. Mana 10 yildan beri mana shu Rossiyada o'zimizni musofir birodarlarimizga o'zbek, tojik, qirg'iz va shunga o'xshagan qanday millat bo'lishidan qat'iy nazar shu musofir, muhojir o'zimizni musofirlarga tibbiy xizmat ko'rsatish uchun shu yerga kelganmiz. Zo'r aka. Nima xizmatlar ko'rsata olasizlar? Shu haqida o'zgina aytib bersak. Klinikamizda asosan mana o'zimiz soham bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, masalan, yuqori nafas yo'llari yallig'lanishi bo'ladimi, o'pka yallig'lanishi bo'ladimi, yurak xastaliklari, shunga o'xshagan gipertoniya deydi, meditsinskiy termin bo'yicha aytadigan bo'lsak, o'zbekchasiga aytadigan bo'lsak, xafaqon kasalligi deydi. Oyoq bo'g'imlarida og'riq bo'ladimi? Bu shu terapevtik kardiolog. Bel og'rig'i, bu ham kiradimi? Ha, shu. Ko'pchilikda shu bel og'rig'i muammoda. Agar shu bemorga murojaat qilishadi. Bemorga murojaat qilsa bo'ladi. Qo'limizdan kelgancha tibbiy xizmat ko'rsatamiz. Ha, yana qanaqa xizmatlar bor?
Şimdi bir yerde biz hani klinikamız bana bir yerde bu malakalı tıbbi hizmetten taşkarı. Bir yerde bana biz hani muhalacı konamızdan bu. Şu muhalacı konu ne bir kürtetek böyle adım hakim? Mayli mayli mayli. Kek kek. Bir yerde. Kek kek. Muhalacı konamız bir yerde. Mesela nakladığım bu ise şu tıbbi kürtetme boyu içe. Ben şu yerde bana birdenige ikide üçte bir morge. Bemalol tomchilab venasiga muolajalar qilishimiz mumkin. Ha, osma qo'ysa bo'ladi-da? Ha, osma mana shtativlarimiz, hamma narsalarimiz bor. Shu yerda bemalol muolajasini vrach ko'rsatmasi stansiyasi bo'yicha qaysi soha mutaxassisligi bo'yicha, masalan, ginekologni tavsiyasi bo'yichami yoki xirurgni tavsiyasi bo'yichami yoki terapevt, kardiolog, nevrolog tavsiyasi bo'yichami, urolog tavsiyasi bo'yichami qanday qaysi mutaxassisni o'zini sohasi bo'yicha bergan muolajalarni tavsiya qilgan muolajalarni bu yerda bemalol olishlari mumkin. Bemalol ukolni shu yerga olib yotib, kelsa bo'ladi uyiga. Bemalol. Har kun kelib ketsa ham bo'laveradi. Har kun kelib. Sizlar kapelnitsa ham qo'yarasizlar-da. Stasionar, kunduzgi stasionarga o'xshagan narsa. Dnevnoy stasionar deb aytiladi. Mana kunduzgi stasionar. Masalan stasionar degani shifoxonada yotib davolanish bo'ladigan bo'lsa bo'ladi. Faqat kunduzi kelib yotib davolanadi. Kunduzi kelib yotib 2 soat 3 soat shu yerda nima qilib muolajalarni olib, to'liq malakali tibbiy xizmatni ko'rsatilgandan keyin bemalol uylariga ketsa bo'ladi. Tushunarli. Bundan tashqari mana bu yerda yana bir xona. Yana bitta xona bor. Endi bu yerda ham yengil massaj nimalari bo'lishi mumkin shu yerda. Bel og'risa bemalol massaj, shu yerda mana nima qilib kafolatlangan tibbiy xizmatlarni olishlari mumkin bemalol. Yaxshi, rahmat aka. Katta rahmat. Bashi, xursand bo'ling. Hech kim kasal bo'lmasin. Mana o'zimiz tomonlarimiz hech qanday kasal bo'lmasin. Texnikalarimiz zamonaviy. Zamonaviy tibbiy asbob-uskunalarimiz. Yana u bir ekskursiya qilayman, yana ko'rsating, nima qanaqa joylar bo'lib berdi yana. Endi mana bu yerda fizioterapiya xonamiz bor. Doktorcham ko'rsatib o'tdi. Fizioterapiya xonamiz ham bor bu yerda mana. Mana bu yerda ham shu zamonaviy tibbiy uskunalarimiz bor. Mana magnetoterapiya, mana shu magnit bilan davolash nimalari bor. Bu yerda ham shu tegishli tibbiy muolajalarni olishlari mumkin. Fizioterapevtik, mana bu yerda UVC apparatlarimiz bor. Mana yana shunga o'xshagan zamonaviy barcha asbob uskunalarimiz bor. Shu yerda yotib, masalan, fizioterapevtik muolajalarni ham olishlar. Osa bo'ladi, osa bo'ladi. Bemalol. O'sha kruta. Juda ham foydali. Ha, shu. Endi xudo xolasa mana ingalyatsiya apparati ham olish ishga tushirish nimasi bor. Ingalyatsiya yuqori nafas yo'llarini yallig'lanishi bo'yicha masalan pnevmoniya bormi, bronxitlar bormi, allergik kasalliklari bormi, shunga o'xshagan kasalliklarni ham bu yerda bemalol fizioterapevtik muolajalarni olishlari mumkin. Tushunarli aka. Rustamjon, mana bu yerda bizlarda yana urolog vrachimizning xonasi bor, kabinetda bor. Shu urologga ko'p savollarim bor edi. Keling, mana urolog vrachimiz bor. Marhamat. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu kishi urolog vrachimiz. Oliy toifali. Yaxshimisiz aka. Sog'lar, kayfiyatlar bo'layaptimi? Yuribsizmi? Aka, bir o'zingizni tanishtiring. Qayerdansiz? Necha yildan beri aynan shu sohadasiz? Ismim Umid, familiya Muminov. Otchisto Husnudinovich, men o'zim vrach urolog. O'qishni bitirdim Sankt-Peterburgda. Stajim 10 yilim bor. O'zim asosiy направленияsi bu, значит, urologik kasallik. Если bu narsa, значит, buyrakda problema, qovoqda problema, sishda problema, jinsi tomondan bu bepushtlik, farzand yo'q, kech payt turish sishga u farqi yo'q. Erkak kishi yoki ayol kishi shu narsa jins tomonda men davolash qilaman. Но основное направление уклон бўляпти именно бепушликка, кимда фарзанд бўлмаяпти, да? Шу ҳақда бир озгина суҳбат қилсакчи? Мен бир 2 минут суҳбат қилиб олайли, ака билан бўлсам, кейин чиқаман. Мен саволларим борда, айнан берадик-ку. Сиз олингизда бера олмаган бу саволлар. Гап ёқ. Энди қаранг-да, мана кўп muhojir yurganlarda ichida bir muammo bor. Masalan, tez bo'shanish, to'g'ri, tosh va hokazo. Mana shu tez bo'shan qanday shu davolanish yo'llari qanaqa bo'ladi? Masalan, ko'pchilik bilmaydi bu narsani. Qanaqa dori ichish kerak, nima qilish kerak? U yo'llarda ko'pchilik shu narsalardan mana shu masallarni bir o'zgina o'zib to'xtalib o'tsangiz. Sababi mana bu jins tomonida erkaklarda tez-tez bo'shanish yoki quvvatsizlik, suz bo'lyapti, sichka qiynayapti. То есть bu narsa именно половой сферада sababi juda ko'p, ko'p. Nimadan bo'lyapti shu narsa?
То есть русча найти причины нужно. Бор патологические, органические проблемы, заболевания или бор. Бор мысол врожденное состояние. И улар фарха бор, да? То есть намадан давалаш кири. Ну, бринчи аналаш кири, да? Конечно, болиш кири он арсан намада болеят. То есть он тишириш кири, одам келада, врач убран гепляшиада. Он бита откровенный гепляш кири, ничего, русча, ничего стесняться не надо. Он ачыр гепляш кири, потому что одам узы İçiden uzun uzun Rusça zamuçit себе, да? Кем психологически бу кетеди, да? Şu narsanı, чтобы без стеснения откровенно бран врач бран гаплаш керек болады. То есть уй olmaстан сиз билан очык ойдон гаплашады. Мен сразу доман, мысалы, бор адам келатты, уже 10 yıl içinde стажым бор, уже канча адам көрдүм. Бор кем прямой кырады, сразу гаплашады, да? Свободно гаплашады, говорит, уже 5 yıl болуп проблемам, уже замучился, уже откровенно гаплашады. Бор кем кырады, у билан sekin-sekin şu tomonga borish kerak da. Osha psixologiya erkaklarda odamlarda har xil bo'ladi da. Uni tushuntirish kerak, gaplashish kerak, doveriga kirish kerak. Keyin bilan уже shu to'g'ri ruslarga to'g'ri yo'lda уже ketadi. Buni davolasi bo'ladi, demak. Davolasi bor da, только bir sabab topish kerak. То есть uni tekshiradi, odam tekshiradi, qon, CDK oladi, apparatni tekshiradi. Javoblar chiqsa, keyin unga qarab уже tushunamiz da, boshqa shu jinsi tomonda erkaklarda ko'p kasalligi bor i shu kasallikdan har xil yo'li davolanishi bor. Tabletka, ukol, osma, kapelnica, vitamin, svechilar, bad, biaktivna dobavkalar. Поэтому hammasi dorini ichmaydi, o'zi dori, erkaklar dori deydi, 200 ta dorisi da. Ama şu doğruya pul yetmedi de alış ki o zaman. Bakın bilir ki tekşeriş, yani o zaman anı bulamaz da kanaka doğruya alış ki. Bir de iki de doğru alış ki, üç de ama. Üç de ama yaşı büyük bir tane. Yani işte 10 gün de alış ki, yok ki 2 hafta, yok ki 1 ay da alış ki, yok ki 2 ay da alış ki. Onge karab genç olalım. Demek muhumu üye olmaslık, keliş, suhbat kılış, gençlik anıqlaş, analiz topçırıp anıqlaş, kasalı qeyrdaligini i şu vıraççısının masasını davulanış. Kanişte, kanişte. Bor musul, bor. Bepuşlar diyor bana, masadan fardan görmeyat konular köptü. Bepuşlik dur, sababı harxıl buladı. Nımadan, buz neşi yok ki infeksi bor. İnfeksiya organizmda mı? Organizmda, yok ki başka adamda utken, yok ki şamollaşı bor, yok ki autoimmunlu zabalivaniya, autoimmunlu zabalivaniya. То есть вот ты уже башка че давалаш ее ола. Если уже адам бунака тугулган, если адам бунака тугулган, он давалаш, ну, кин, ну, давалаш хам ер бор. То есть можно вплоть до операции, операции гече оборыш. То есть одди нарсадан башлаш и секин. Ну, анализге қарап, уже сразу ачык гэп айтыш керек. То есть как положено, без обмана нужно говорить пациенту, что здесь можно лечить, дора блин, я ошибу китас, а беттем сол операция калишкирив. Уже дора с Георгом Бермин. А вот операция калишки, уже операция, уже какой-то шанс, процент больше, что с я ошибу китас. Пардон, было, да. Tushunarli. Demak, shunaqangi muammodagi insonlar bemalol kelib, siz bilan o'zbekcha suhbat qilib, a? O'zbekcha, endi ruscha, men hozir ruscha bitirganman. Ha, shuncha ko'ryapman, nimalar o'tib ketyapti ruschaga. Ha, o'ylaymanki, buni yurtdoshlarim zo'r tushunadi. Gap yo'q, aka, tanishganimdan xursandman. Endi qisqacha bo'lsa ham intervyu qilganimizdan, chunki yana boshqalar bilan ham intervyu qilib, uspet qilay deyapman, ko'p cho'zilib ketmasin. Odamlarda esli muammosi bo'lsa, obязательно men telefon qilishadi, kelib siz bilan aloqaga chiqishadi. Tanishganimdan xursandman, aka. Xo'p, rahmat, aka. Xo'p, sog' bo'ling. Opa yana keldim oldingizga. Urolog bilan ozgina gaplashdim. Endi siz bilan suhbat qilmoqchiman-da. Aytishingiz ginekologman dediz. Men siz bilan ozgina maslahatingiz olay dedim-da. Opa, siz ginekologsiz bu yerda. Ko'rsatadigan xizmatlaringizni aytib o'ting-da. Yaxshi. Men o'zim haqimda aytay. Mening ismim Mahbuba Rahmonova Fatxullayeva. O'zim O'zbekistondaman. O'zbekistonda 30 yil vrach-akusher ginekolog bo'lib ishlaganman. Oila toifaliman. Oyoqlarda ham raddomda, ginekologiya bo'limlarida ishlaganman. Xotin-qizlar maslahatgohida ishlaganman. Hozirgi paytda Sankt-Peterburgga kelib, malaka oshirib, mana bu Nikomet klinikasini ochilgandan keyin meni ishga taklif qilishdi. Bu yerda bizlarda maqsadimiz shu o'zimizning muhojirlarimizga arzon, sifatli tibbiy yordam ko'rsatish. Bu yordamlarga nimalar kiradi? Bu yordamlarimizga kiradi. Bizlar bu yerda ayollarımızda cinsi yollarını şamollaşları, onlarda kasallıkları, miyoma, kista,
Endo servitsit, eroziya degan kasalliklarda olaymiz. Bepushlikka juda ham e'tibor beramiz. Shu endi urologimiz bilan birga maslahatlashib, yigit bilan qizni kelin bilan kiyovda tekshirib ko'ramiz. Demak, qarang-da, shu yerda ham bir o'zgina uzrli savol berib o'tay. Ayollarni siz tekshirasiz, erkaklarni urolog tekshiradi? Men ayollarni tekshirib ko'raman. Mana bu yerda o'zi apparatlarimiz bor. Kerak muolajalarni qilib, ana keyin analizlarni olgandan keyin urolog bilan birgalikda kiyovni ham tekshirib turib, bepushlikni davolaymiz. Tushunib, biz muammoni tushunib, ikkovimiz birgalikda ham yigitni ham qizni tekshirib, bepushlikni muammolarini hal qilishga yordam beramiz. Ondan tashqari yana shu yurtimizda Rossiyada yurib homilador bo'lgan ayollarimizga yordam ko'rsatamiz. Ularni gruppa qonlarini, opshanal qonlarini olamizda skrin markazlariga yuboramiz. Endi Rossiya fuqarosi bo'lmaganligi sababli ularni uchotga olib roddomga yuborolmaymiz. Lekin hamma analizlar tekshirib nazoratda bo'lib turishga yordam beramiz. Ha, bu yerda bemalol nazoratda bo'lib turishi mumkin. Nazoratda bo'lib turishi mumkin. Shu yerda ham bir savol beradi. O'g'il qizligini ham aniqlab berasizmi? O'g'il qizligini aniqlaydigan usullar bor. Qon tomirdan qon olib, kariologik isledim deb aytiladi, yuboramiz. Aniq 99% o'g'il qizligini aytadi. Bu necha oydan bilsa bo'ladi? Bu 5-6 haftalik bo'lganda o'zi bilsa bo'ladi. Homiladorlik 5-6 haftalik bo'lganda. Tushunarli. Keyin bu yerda ayollarimizga spiral qo'yamiz, spirallarni olamiz, kontratsepsiya yo'llarida homiladan saqlanish yo'llarini o'rgatamiz. Ularga tabletkalardan yoki ukollar bilan saqlanish yo'llarini o'rgatamiz. Undan tashqari yana meditsina ko'rsatmalariga asosan tug'ishi mumkin bo'lmagan ayollarimizga homilasini bartaraf qilishga yordam beramiz. Mana shunaqa usullarimiz bor. Keyin har qilcha ginekologik protseduralarimiz, masalan, vannichka yoki tampon degan so'zlarimiz bor, shularni qiladimiz. Osmonkollar yozsak, muolajaxonamiz bor. U yerda medsestralarimiz bor, qon tomirlardan ukollarni qilib qo'yib, kunduzgi shifoxonada yotib, hamma muolajalar olib uyga ketishi mumkin. Tushunarli. Demak, ayollarimizga oid barcha kasalliklar, ama shu jinsiy tarafdan barcha kasalliklarni yechimi borsalarda. Yechimini yechib harakat qilamiz ularga shu xizmatni ko'rsatishga. Tushunarli. Rahmat opa. Endi yana podrobni yurtdoshlar so'ramayman, chunki kimdir ayoli bo'lsa, o'zlari aloqaga chiqib, o'zlari kelib, opa bilan suhbatlashsa bo'ladi. Siz bo'yi menga aytdingiz, biz odamlarga bir kun juma kuni bepul xizmat ko'rsatamiz deb aytib o'tdingiz. Shu haqida o'zgina bir tushuncha berib bersangiz. Endi mana bu muhojirlarimizga bir kunda ajratib xayriya kun qilmoqchimiz. Oyda oxirgi jumasi kuni bepulatni bepul ko'riklarni o'tkazamiz. Ginekolog, urolog har oyda jumasida. Har oyda jumasida, oxirgi jumasida xayriya sifatida bepul kelib maslahatlar olib nima qilish mumkin. Yana bitta nimamiz bor, messenjerlardan mana bu Imo, WhatsApp, Telegramlarda chiqib bizaga ular qiziqtirgan savollariga javob berishga harakat qilamiz. Tushunarli. Do'stlar, mana eshityapsizlar, ko'ryapsizlar, kimda agar mabodo hozir pandemiya haqiqatdan kimda pul bo'lmasa, aynan har oyda oxirgi juma kuni kelib, bu yerda bemalol bepul maslahatlar olsanglar bo'ladi. To'g'ri tushunyapman? To'g'ri, chunki hozir koronavirus tufayli juda ko'p joylarda bizning vatandoshlarimiz qiynalib qoldi. Qayerga murojaat qilishlar bilmay qolgan. Shularga ozgina bo'lsa ham yordamimiz tegsin deb oyda oxirgi jumasini xayriya kuni deb e'lon qildik. Buncha rahmat opa, katta. Alohida mandan ham rahmat. Bu xayriya juda ham yaxshi. Rahmat, siz mana shunga kelib bizlarni xabar olib. Yo'q, конечно, chunki o'zingiz xabaringiz bor, mana shu pandemiya tufayli ko'pchilik kasallar ham hozir bansaga yotolmayapti. Ko'pchilikda muammo bor, qayerga borishini bilmayapti. Shu maqsadda ko'rsatilayotgan videolar. Bizning yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz kelib, mana shu yerda muolajalar aytilgan bo'lsa, vrachlar hamma sohani egalari bor. Travmatolog, nevrolog, terapevt. Ular bilan ham suhbatlashsak bo'ladi. Hammasi bilan, hamma sohani egalari, hammasi oyi toifali. Ya'ni o'zbek tilida. O'zbek tilida bemalol tushuntirib, nazachenglarni berib, muolajalarga qilishga yordam beramiz. Hozir bunsam yana boshqa kasb egalari bilan ham bir sizni hali xirurg. Xirurg bilan tanishtirmadingiz. Xirurg bilan tanishtirmadi, yuring. Bunsam shu xirurg bilan bir ko'rishib tanishaylik. Xirurg deb xonasini ko'rsatay sizga.
Assalomu alaykum, doktorjon. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Yuribsizmi? Charchamayapsizmi? Xalq xizmatida. Rustamjon, bu kishi xirurg emas, oliy toifali vrachimiz. Tanishvangizlar. Bemorlar kelganda chiqib ketaman. Mayli, sen bu gaplashib chiqmoq, nima qilamiz? Aka, birinchi o'zingizni bir tanishtiring. Mening ismim Jabborov Asrodil Shurodovich, Qashqadaryodanman, Sharsab shahridan. Вот, Санкт-Петербургка 13 yıl oldin kelganmiz. O'sha o'qib, shu yerda mechnikani bitirdim. Shu yerda o'qigansiz? Shu yerda o'qiganman. Shu yerda ordinaturani o'qiganman. Hozir aspiranturaga o'qiyapman. O'zimni xirurgiya soham bo'yicha. I bir vaqt o'zida mana shu yerda klinikani ochib, mana o'zbeklarga xizmat qilish uchun mana shu xirurgiya. Aynan o'zbeklar uchun, muhojirlar uchun, mana tojik, qirg'iz, butun Srednya Osiyo, O'rta Osiyo xalqlari uchun, o'zbek migrantlar uchun. Yordam. Kasallar poliklinikaga boradi, o'zi bilasiz, mana o'zi karantin qo'ymaydi. Qabul qilmayapti ko'p joyga. Rentgen qilishda imkoni yo'q. Kasallar sarson bo'lyapti, rentgen qila olmaydi. Vrach qidirib yuribdi. Vrach yo'q, kam, juda kam. Shuning hisobiga endi sizga qanaqa vaziyatlarda murojaat qilish mumkin? Masalan, stroykada bir yiqilib tushib, yiqilib tushgan travmatologimiz bor. Parallelni ochiq travmatik ishlarni ham qilishimiz mumkin da, operatsiyalar, o'q travmatik gips, gipsova povязкаga qo'shimiz. Bu endi travmatologik yo'nalish bo'yicha, xirurgik yo'nalish bo'yicha nima qilishimiz mumkin? Kesilgan, bir-birini pichoqlab qo'ysa ham bemalol. Pichoqlab qo'ysa ham, spravka bor, hammasi litsenziyirovni, yordam beramiz. Tipadan tushib ketadi, qo'li shilinib ketadi, yo'qsa bir stanokka qo'li kirib ketadi, kesilib ketadi. Вот, кимде де чупқонни олып ташлаш керек. Еринли процесслар болады, өзіңіз білесіз, чупқон, фрункул дейді енді медицинада. Ошаларды жорып тазалаймыз. Яна нима қиламыз? Бұл жерде мана өзі аппаратымыз бар, көріп тұрсыз да, енді оша операцияны вақыт өзіде мана варикозды да бемал операция қиламыз. Варикоз бұл, мана варикоз бұл томырлар кеңейіп кеткен. Қазір бітті беморым бош, бемор тәйірлеймін варикозға. Клиникада қама нәрсе бо, жетерлі дәрежеде. Вот. Замонавий ускуналар билан. Ускулар янги. Ҳали деярли умуман ишлатилмаган. Ҳозир операционныйда турамиз биз сиз билан. Операционный стол, автоклав, стерилизация ҳаммаси бор. Кем улардан бир кун кўрсатасизми бир? Кузга тош кирганлар бўлади, стройкада ишлайди, болгарка билан. Болгаркада ҳам ишлайди, аҳа. Шуни лупамиз бор, қаршизда турибди, лупа, лупа билан кўзга ўша бемалол осколканы ололасизлар. Ташлаймиз. Шунинг бемор, бемор бўлади. Поликлиникага борса, частный глазной клиникага борса жуда қиммат. Бу ерда? Деярли 2.5 баробар арзон. Аҳа. Вот, шуни меҳнат билан шу клиниканы очдик, Худога шукр, юлга қўйдик, насиб бўлса энди faqat xalq xizmatida gap yo'q. Shuni bir ko'rsatay deb keldim-da, misol hozir mana kompleksni bitta klinikaning ichida hamma o'zbeklar, yana mana misol ko'pchilik u yo'latdi, boradi. Men bolnitsaga borsam nima deyman deydi, u tushuntira olmaydi muammosini. Bir keladi hamma o'zbek. Vrach gapirgani bilan mana ko'p klinikaga bemorlarimiz boradi, konsultatsiya oladi. Vrach unga hammasini tushuntirib beradi, lekin kasal tushunmaydi. Ну, диарли 2-3 та сўзини билиши мумкин, лекин основной сўзларини тушунмайди. Қайтиб келади. Шунинг учун, агар врач ҳақиқатан ҳам ўзбекский врачлар бўлса, улар ўзбек тилида тушунтирса, у демак лечениядан ҳам фойда бўлади касалга. А, психологический даволашамни? Психологик даволаш касалга тўғри-тўғри қўйиш керак. Первязка қилаётганча беморлар даже адашиб кетади. Перексни биринчи қилиш керак, хлоргексидинни биринчи қилиш керак. Руслар улар тушунтириб берса, улар тескари қилади. Бу ошанақа ҳолат жуда кўп бўлган манда. А, бу ерда ўзимизда klinika bemorlar keladi, hammasini punktma-punkt yoziladi, o'zbekchasiga tushuntiriladi. Agar imkoniyati bo'lsa, metroga yaqin yashayotgan bo'lsa, mana bemorlar kelib, bemalol perevaskasini olib ketishi mumkin. Klinikamiz ochilganiga hali hech qancha bo'lgani yo'q, bir oy ham bo'lgani yo'q. Deb taxminan sizga aytaman, 5 ta mayda chopilgan, yanchilgan operatsiyalar qildik, ochiq yaraladi. Kaslarga qilib, perevaska qilib, iplarni olib o'zi jo'natyapti. Ya'ni 4 ta 5 ta. O'zini endi mana o'zi apparatimiz bor. 2 ta bir emas. Laboratoriyamiz bor. Barcha instrumentlar sterilni. Shu laboratoriya yana shu instrumentlaringizni sterilizatsiya qiladigan o'qishlar narsalardan ko'rsatsangiz bo'ladimi? Yuring joyiga. Rahmat, ko'raylik. Mana kerakli dori-darmonlarimiz ham bor, yetarli. Na, bu yerda o'zi zapas bilan-a, dorilar. Центрофуга. Mana avtoklafimiz. Katta instrumentlar uchun. Ne kichkina instrumentlar uchun. Mana bu gazovoy. Bu gazovoy. Bu sintetik bo'ladi-yu. Sintetik instrumentlarda sterilizatsiya qiladi. Gaz bilan. Demak, tushunishimcha mana shu skalper va hamma kesadigan narsalarni mana shu yerda sterilizatsiya qilinadi. Zajim, maskit, hammasi 100% sterilni
обработкадан өтүлүп, уже кийин операционныйга өтүшүп. Мына клиникалар хакында камы көпмү, баары бир мына маалымат өзүбүз көрдүк эң мүкүмү. Biz yurttaşlarımızga ko'rsatib berildik. Bar odam zot issiq jon bar kasal bo'ladi, qayerdadir shilinishi mumkin, yirtilishi mumkin, yo bir o'pkada yo boshqa joyda kasallik bo'lishi mumkin. Yana hammamiz mana aytyapsiz, urolog, ginekolog, mana shunaqa masallarda ham ko'p kasalliklar bo'ladi. Eng birinchi tanishganimdan xursandman opa. Bizlarimiz juda xursandmiz. Klinikamiz ham yangi ta ochilgan, o'zingiz ko'rdingiz. Hamma narsa zamonaviy ravishda jihozlangan. Jihozlarimiz hammasi zamonaviy, vrachlarimiz hammasi toifalari baland, litsenziyalarimiz bor. Bizlar tayyor. Odamlar qabul qilishga yordam berishga. Odamlar yordam berishga, odamlarni qabul qilishga tayyormiz. Do'stlar, sizlarga ham men tavsiya qilib qolaman. Bilasizlar, ancha-muncha joyda men ko'rsatmayman yoki bir reklama qilmayman. Именно вот проверенный, hammasini o'zingizlarning ko'zingizlarning oldida men hamma bilan suhbat qilib ko'rsatyapman. Kabinetlarni, jihozlarni, insonlarni mening maqsadim tanishtirish. Shu bilan bir qatorda men sizlarga taklif qilamanki, mana shu joy menga именно yoqdi. Nima uchun? Tozaligi, hamma odamlar grammatni hammasi o'zini ishini ustosi opa asha qarang opa shuncha bemalol kelerasizlar men sizlarga tavsiya qilaman. Biz harakat qilamiz inson vatandoshlarimizga, yurtdoshlarimizga meditsina malakali yordam ko'rsatishga. Rahmat opa. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarimizda ko'rishguncha xayr.